Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala şubu sayyidul ayyam ve haccul mesakin cuma günü hamamızı barakatı yıkayın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le hayatıdaki rahmetle namlanadığı dersimizi bugün 26'sını başlayan olamız. 26 dersten beri, 26 haftadan beri Resulullah'ın hayatındaki rahmet hakkında suhbet kılıyoruz. Ve her dersimizde tekrarlıyoruz. Bana şu derslerin okuşuyduğun asasi maksat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yakşarak tanış ve uzatki bugün muhabbetimizi müstahkemleş. Çünkü bana şu muhabbet, Resulullah'a bugün muhabbet siz bilen bizini Allah'ın muhabbeti yeteyle babarada. Biz fakat bir tarihte okuyukenimiz yok. Biz otamızdan ham, onamızdan ham, bolamızdan ham, hatta özümüz, canımızdan ham köprak yakşı görüşümüz kereye bugün. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam hayatını okuyalımız. Çünkü eğer şundaki sıfatız bulan bizde bulmasa, Resulullah gibi bugün muhabbet. Özümüzü, canımızdan ham köprak yakşı görmediyen bulsak, siz bulan bizim imanımız kamil bulmuydu buradalar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le ceng esnası da adamlarga kürsatken rahmeti degen babkiki genedik. Eğer bir adam üstüge kılıç kötarılgen de ölümden korkup kelime keltirgen bosa ham mana şu adamla ham katıl kılıçını mümkünmez idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nazarıda. Usamat ibn Zayd raziyallahu anh'unu peygamberimizin malamat kigenliği mana şu sözümüzün dalili boladı. 7. yılın Ramazan ayında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Galib el-Laysi raziyallahu anhu başlığında 130 kişilik koşunlu Banu Avval ve Banu Salaba kabilelerini tazarını bergani yubardı. Bunlar Handaqada qatnashganlari. Müslümanlar bu cengde yenip ortlarga qaytayotgan edi. Usama ibn Zayd raziyallahu anhu ve onun bir ansori sherigi. Bu amir bu ikkala müşrik koşunga tunda hücum qilinganligi uchun ikkita odam bir-biriga sherik bo'lsin, billa-billa yursin, qop ketgani yoki borligini sezib turaylik degan ma'noda ikkita odamni bir-biriga sherik qilib qo'ygan edi. Usama ibn Zayd roziyallohu anhuni bir ansori sherigi bilan qo'shinning orqasida kelarkan, boyagi mag'lub bo'lgan müşriklerden bittasi musulmon qo'shin orqasidan yolg'iz erchib bordi. Va Usama eshitadigan qilib Peygamberimizi söktü, maskara kıldı. İslam ve Müslümanlarını hakaret kıldı. Şu işini devam etti yatırdı. Usama hali müşrike kırıp yügürdü kılıçını götürdü. Müşrik açıp gitti. Ansari ayette Usama onu tınç koy dedi. Tek koyu ne dedi? Usama raziyallahu anh'a kendi onu tınç koy hemen. Ahir görmeyeyim sen mi? Peygamberimizi maskara kıldı. Müslümanlarını söke yaptı dedi. Usama raziyallahu anh'a seferinde devam etkisi yaptı. Az gün öttü, boyagi müşrik yine kaytip geldi, yine boyagi işini tekrarladı. Müslümanların İslam'ı söktü, Peygamberimizi hakaret kılıp maskara kıldı. Şimdi Usama kuş götüştü. Ansari ham şehrini yokatıp koymasını için geri geçti. Bu ikkala sahabe bu müşrikke itibarı geldi, ikkala kılıçını götürdü. Şimdi boyagi müşrik Mirdas ibn Nuhayk. İkkala kılıçın üstüge götürdüğünü gördü de, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah da vardı. Kelimeni eşkendenken Ansari kılıçını şişirdi. Ama Usama ibn Zayd çok taşar. Şimdi Ansari etti Usama şehadet etkendenken çok pardon geldi dedi. E görmedi mi? Ne maki geleni? Müslümanları söktü, Peygamberimiz maskara kıldı. Bu kılıçtan korkup etti dedi. Bu koşun Medine'ye gelenden ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Usama'na çakırıp durup ey Usama La ilahe illallah Muhammed Resulullah degen kişinin kendi kılı öldürdün de. Ya Resulullah kılıçtan korkup etti o dedi. Peygamberimiz aşakaktan kalbi kalbini yarıp gördün mü dedi. Hayalden bile sen ihtimal şüphe etti İslam'ın kalbi gekirip koygandır. İhtimal iman gekirişliği hakikaten kalbede şu fayda var uygunup koyandır. Peygamberimiz ettiler. فَكَيْفَ تَسْنَعُ بِلَا اِلَٰهِ اِلَّا اللّٰهِ اِلَّا جَعَدْ يَمَ الْقِيَامَةِ Ey Usama, kıyamet günü de
La ilahe illallohni endi nima qilasan? Ya'ni qanday holatda aytib farqsiz muhimi aytdi. Ya Rasululloh qilishdan qo'rqib aytdi dedi. Payg'ambarimiz qiyomatda la ilahe illallohni nima qilasan? Qiyomatda la ilahe illallohni endi nima qilasan? Qiyomatda la ilahe illallohni endi nima qilasan? Do'rdi Usomat ibn Zayd aytadi. Qanida shu kungacha islomga kelmagan bo'lganimda. Ya'ni islomga kirganimdan keyin mana shu ishni qilmagan bo'lar edim. Qanida shu kungacha islomga kelmagan bo'lganimda devordim deydi. Mana shu voqea yuqoridagi so'zimizning dalili. Payg'ambarimiz bu mushrikka qanday qaradi? Usoma qatl qilgan bu mushrik birodarlar oddiy mushrik emas edi. Alloh va Rasuliga qarshi qilish ko'targan edi. Qo'shin qaytib ketayotganiga qaramasdan orqasidan kelib musulmonlarga aziyat berib payg'ambarimizni masxara qilgan edi. Ochiq oydin musulmonlarga qarshi urushayotgan mushrik edi. Mana shu ishini, haqoratini takror qilgandan keyin Usomani qilichi uning ustida turgandan keyin kalimani keltirdi. Ko'rinib turibdi, o'limdan qo'rqqanidan kalima aytibordi. Shu kalimani aytsam o'ldirmay qo'yamikin deb aytgan. Birodarlar, bu voqeani tahlil qiladigan har qanday tahlilchi, har qanday kuzatuvchi nima deydi? Usoma aytgan gapni aytadi. Qo'rqqanidan aytdi bu kalimani. Bo'lmasa nimaga ayni shu paytda aytdi? Nimaga ovoraroq aytmadi? Hamma shunday fikrda bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunga boshqacha qarar edi. Bir odamning qonini oqizmaslikka ozgina sabab bormi? Va qo'rqqanda aytgan bo'lsa ham mayli. Ehtimol agar Usoma qatl qilmaganida uni qalbi yumshab qolarmidi? Usoma uniga rahim qilganligi uchun rostdan iymonga kelib qolarmidi? Yoki Usoma uni qatl qilmasa, musulmonlar orasiga kelib, musulmonlar axloqini, fe'lini ko'rib turib, ehtimol qalbi yumshab islomga kirib qolarmidi? Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarni qonini oqizishlikka haris bo'lmagan. Avf qilishlikka ozgina imkon bormi? Albatta bundan foydalangan. Ro'parasida turib, qarshi jang qilgan kishiga qarab payg'ambarimiz mana shunday fikr yuritardi. Qilich ko'tarib kelgan dushmaniga qarab mana shunday fikr yuritardi. Dunyodagi hech qaysi boshliq birodarlar bunday fikr yurita olmaydi. Chunki jang maydoni u qo'lida qilichi bilan turibdi bu mushrik. Shunda ham payg'ambarimiz uni qatl qilmaslikka haris bo'lyapti. Bu rahmat birodarlar haqqinda aqlni lol qoldiradigan rahmat edi. Musulmonlar bilan barobar bir qabila jang qilsa, musulmonlar jangni to'xtatishlik uchun albatta bu qabila islomga kirishi shart emas edi. Qaytaraman. O'zlari bilan urushayotgan kishilarga nisbatan musulmonlar yoki payg'ambarimiz jangni to'xtatishlik uchun albatta islomga kirishi shart emas edi. Tinchlikka, sulhga agar ozgina ishora bo'lsa, payg'ambarimiz albatta bundan foydalanardi. Odatda sulhni kim taklif qiladi? Mag'lub bo'layotgan, zaif, yengilish aniq bo'lib qolgan qavm. Odatda ustun kelib turgan paytda, ustun kelib turgan tomon hech qachon sulhga ko'nmaydi. Iloji bo'lsa yakson qilib yo'q qilib tashlashlikka haris bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunday qilmagan. Bunga misol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotidagi mana Haybar g'azoti. Musulmonlar yahudlarni yengishdi. Yahudlar mag'lubiyati ko'rinib qolgandan keyin sulhga kelishmoqchi bo'lishdi. Avval payg'ambarimiz ularga taklif qilgan edi. Ularni qal'alarga kelganida payg'ambarimiz qo'shini bilan islomni arz qildi, jizyani arz qildi, so'ng urushni arz qildi. Ular avvalida urushni ixtiyor qilishdi. Mag'lub bo'lishi aniq bo'lib qolgandan keyin sulhga kelmoqchi bo'lishdi. Ibn Kasir shunday dedi. Rasululloh yahudlarni qamal qilganidan keyin yahudiylar mag'lub bo'lishini bilishdi. Kanon ibn Abi Huqayq payg'ambarimizning oldiga chiqib, jonlarini saqlab qolishlikka sulhga kelishdi. Payg'ambarimiz ularni qo'yib yuboradi. Yahudlar ustilaridagi kiyimidan boshqa hamma narsani musulmonlarga topshiradi. Hayvonlari, oltin kumushlari bor burdini. Buni evaziga payg'ambarimiz qo'yib yuboradi. Vaholanki birodarlar, jangni avvalida taklif qilinganda, agar sulhga ko'nganida ular hamma narsasi o'zida qolar edi. Endi qirib tashlashlik mumkin edi. Ammo payg'ambarimiz shunday bo'lsa ham ulardan sulhni qabul qildi. So'ngra aytdilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
وَبَرِيَتْ مِنْكُمْ ذِمَّةُ اللّٰهِ وَذِمَّةُ رَسُولِهِ اِنْ كَتَمْتُمْ شَيْئًا Eğer sizler birer narsani yaşırıp koysaylar, altın kümüşten bo'lgan. Allah ve Resulünün zimmesi sizler üstünden köterlerdi. Hani Yahudiler şunca düşmanlık kıldı. 2 yıl burun, Müslümanlarını tek tamırı buna yok kurup taşıştık maksadı da 10.000 koşunu camla gelen menaşular adı. Mana shunday bir xiyonat qilgan bo'lsa ham, mana shunday bir musulmonlarga adovat qattiq bo'lsa ham, payg'ambarimiz ularni qatl qilmadi. Ko'raylik, ukalar, akalar, tushunaylik, payg'ambarimiz qon oqizishlikka xariz bo'lmagan. Hatto ro'parasida qilich ko'tarib turgan mushrikni ham tinchlikni saqlashlikka, sulhga kelishlik imkoniyat bormi? Albatta payg'ambarimiz foydalangan. Qachon zaif bo'lib iloji bo'lmay qolganda emas, yakson qilib yo'q qilib tashlashlikka qodir bo'lganda payg'ambarimiz avf qilgan. Yana qaytarib aytaman. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayotidagi oddiy ish hisoblangan. Banu Mustalih g'azoti. Mana avvalgi darslarimizda aytdik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qancha g'azotda qatnashgan bo'lsa, yoki qancha sariya yuborgan bo'lsa, shunga majbur bo'lgan. O'zi birinchi urush boshlamagan. Mana Banu Mustalih g'azoti. Musulmonlar bu qavm bilan jang qilib yengishdi. Bu kabile hamasi musulmonlarga asir bo'lib qo'liga tushdi. Mana butun boshli kabile yo'q bo'lib ketishlik arafasida. Musulmonlarga qilich ko'targan, musulmonlar bilan urushgan, endi jangda asir tushgan, bu yog'i jangda tushgan asir bu yengan tomonning mulki hisoblanadi. Rasululloh bularga nisbatan qanday ish qildi? Tek qo'ysa asir bo'lib Banu Mustalih yo'q bo'lib ketar edi. Rasululloh nima qildi? Sallallohu alayhi vasallam. Banu Mustalih Sayyidining qizi Juvayriya binti Horisni ozod qildi va unga uylandi. Nimaga uylandi? Sahobalarni mana shu asirlarni ozod qilishlikka shijoatlantirishlik uchun. Sahobalar qarashuvdi, bu asirlar payg'ambarimizning qarindoshlari bo'lib qoldi endi. Quda taraf bo'lib qoldi biz otamdan. Yana qaytarib aytaman, payg'ambarimiz hech narsa qilmasa shu yerda bu qabila qul bo'lib butun arablar orasida tarqab ketadi, yo'q bo'lib ketadi butun boshli qabila. Podshohning qiziga uylandi, Rasulullohning qarindoshlariga aylanib qoldi. Sahobalar Juvayriya binti Horis onamizi sharafi uchun, qadri uchun butun asib turgan Banu Mustalih qabilasini ozod qilib yuborishdi. Tarixda bunga o'xshagan bir misol bormi? Birodalar, bu farishtani tarixi emas bu. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tarixi. Bu Allohning hukmlarini yerda tatbiq qilgan musulmonlarning hayotidagi oddiy tarix bo'lgan. Hozirgi aqllar qabul qilmaydi buni. Qanday qilib bir qavm ikkinchi qavmni yengib turib, yana nima qilib olsa ozod qilib yuborsa. Yana qaytarib aytamiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qon to'kishlikka haris bo'lgan. Badr kunida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qilgan ishi. Badrga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jang qilish uchun emas, Quraysh karvonini yo'lini to'sish uchun chiqqan edi. Mushriklar karvonni himoyasi uchun 1000 kishilik qo'shin bilan chiqib kelishdi. Ammo bu Badrda qatnashgan mushriklarni ichida hammasi ham jang qilishlikka haris emas edi. Ayrim kishilar majbur bo'lgan holatda Qurayshdan ajralib qoldi degan tanadan uzoq bo'lish uchun chiqishgan edi. Payg'ambarimiz nima dedilar? Ibn Ishoq, Ibn Abbosdan rivoyat qiladi. Rasululloh Badr boshlanishidan avval shunday dedi. Inni qada araftu anna rijalan min bani Hashim va g'ayrihim qad uhriju kurhan la hajata lahum bi qitalina. Qarang, ro'parasiga urushga chiqqan odamlar haqida payg'ambarimiz nima deyapti? Chiqdimi? Yo'q qilish kerak hammasini bulardi. Chiqdi mi? Yo'q, qaranglar, holatiga qaralyapti. Banu Hoshimdan va boshqa urug'lardan bo'lgan kishilarni jangga majbur bo'lgan hollarida chiqqanlarini bildim. Ularni biz bilan jang qilishlikka hojatlari yo'q. Faman laqiya minkum ahadan min bani Hashim fala yaqtulhu. Kimilar Banu Hoshimdan bo'lgan birorta odamga to'g'ri kelsanglar o'ldirmanglar uni deyapti. Jang qilgani keldi-yu. Faman laqiya Abul Buxtori ibn Hishom fala yaqtulhu. Kim Abul Buxtori ibn Hishomni ro'parasiga kelib qolsa, duch kelsa uni qatl qilmasin dedi. Va man laqiya Al Abbas ibn Abdul Muttolib
fala yaqtuluhu fa innahu inna ma kharaja mustakrahan. Abdulmuttolib o'g'li Abbos, payg'ambarimizning amakisi. Kim Abbos ibn Abdulmuttolibni ro'parasiga kelsa, duch kelsa qatl qilmasin, chunki majbur holatda chiqdi dedi. Ro'parasida jang qilaman deb turgan mushriklarning ichidan payg'ambarimiz ayrimlarni istisno qilyapti. Bular majbur holda chiqishdi, temaylar bular dedi. Bu tarixda bo'lganmi, insoniyat tarixida? Ro'parayda turibdimi? Gap tamam. Gap tamam, yo'q qilish kerak edi. Yo'q, bu payg'ambarimiz rahmatiga to'g'ri kelmaydi, birodarlar. Biz hali bu yerda yosh bolalarga, qarilarga tinch holatida ko'rsatgan rahmatlarni o'qib hayron qoldik, lol qoldik. Endi jang maydonida birodarlar, bu yerda rahmat bo'lmaydi. Bu yerda shafqat bo'lmaydi. Ammo Rasululloh mana shu o'rinda ham rahmatini ko'rsatgan. Darsimizning ikkinchi mabhasi tinch aholiga va urush qilishga majbur bo'lganlarga payg'ambarimizni ko'rsatgan rahmati. Muhammad alayhissalom halim, qalbi yumshoq va insoniyligi büyük büyük kişi bo'lgan edi, dedi Fransuz sharqshunoslardan biri. Hozir men sizlarga o'qib beradigan ma'lumot bu 2006-yil Birlashgan Millatlar Tashkilotini bergan hisobotida. Hatto himoyachilari ham sharmanda bo'lishdi. 2002-yil Afrikaning g'arbida qochoqlarning lagerida insoniylik yordamini tarqatish chog'ida BMT vakillari balog'atga yetmaganlarni jinsiy aloqa qilishga majbur qilishganligi ma'lum bo'ldi. Gumanitar pomoshni tarqatayotganlar balog'atga yetmaganlarni jinsiy aloqa qilishga majbur qilganligi ma'lum bo'ldi. BMTning oliy komissariyati 27 fevral 2002 yili Afrikaning g'arbiga maxsus komissiyani jo'nab ketganligini bayonotini berdi. Bu komissiya ishini nima? Liberiya, Gvineya va Sierra Leonadan kelgan qochoqlar lagerlarida yosh bolalar va balog'atga yetmaganlarni jinsiy yaqinlikka majbur qilgani haqidagi dalillarni ko'rib chiqadilar. Bu ayblovlar xalqaro tashkilotlarning 40 ga yaqin ishchilarga qo'yilmoqda. Va mana shularning orasida BMTning vakillari ham bor. Ana shu lagerlarda yosh bolalarni himoya qilishlik tashkilotining vakillari 1.5 mingga yaqin balog'at yetmagan yoshlar bilan ota-onalar bilan suhbat qilishdi-da va bir dahshatli manzaraga guvoh bo'lishdi. Insoniylik yordamini olish uchun gumpomishdi. 1.5 mingga yaqin balog'at yetmaganlar yordamni tarqatayotgan kishilar bilan jinsiy aloqa qilishga majbur bo'lishgan. Asosan bu zo'ravonlikka 18 ga yetmagan qizlar duch kelgan. Ularning talabiga ko'rmaganlar esa umuman yordamdan mahrum bo'lishgan. Ana shu bolalarni himoya qilishlik tashkiloti o'zining hisobotida zo'ravonlikda gumon qilinayotgan 67 ta kishining ismini keltirgan. Bu ularning holi. Islom esa birodarlar butunlay boshqa narsa. Jangda qatnashmayotgan odamlarga, tinch aholiga hech qachon tajovuz qilinmaydi. Chollar, yosh bolalar, ayollar, zaiflar, rohiblar. Lekin mana shu qoidani, hurmatini kim saqlagan? Kim birinchi o'rinda mana shu bir qoidaga rioya qilgan? Hozirgi davlatlar, hozirgi davrda tinch aholiga qarshi jang qilishlikni noto'g'ri ish deb bilishadi. Ammo bu urfni, bu odatni kim hurmat qildi? Inshaalloh mana shu mabhasimizning oxirida hozirgi davrdagi sivilizatsiya, hozirgi kundagi taraqqiy topgan mamlakatlar olib borayotgan janglarida tinch aholiga qanaqa ish munosabat qilgan, shularni ko'rib chiqamiz. Bu mabhasda oxirida. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarga qanchalik shafqatli bo'lganligiga yana bir marta guvoh bo'lamiz. Odatda ikkita qo'shin jang qilsa g'olib bo'lgan taraf mag'lub bo'lgan tarafni kechirib qo'yishlik degan hissidan ko'ra intiqom olishlik degan hissi yengib qo'yadi. Aytamiz-ku, mag'lub bo'lganda sabr qilish osonmi, g'olib bo'lgandami? Mag'lub bo'lganda qabarasiz. Sabr qilasiz. Ammo g'olib bo'lganda sabr qilish qiyin, birodar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlarga
21 yıl düşmanlık qilgan Qurayshni yengib Makkani fath qilganda bilasizlarmi? Makkaga mana shunday bir muzaffar qo'mondon sifatida shunday tikki qilib kirgan emas. Ulovini ustida kelar ekan Alloh taologa bir tavozu, kamtarlik qilib shunday engishib kirganki soqoli ulovini ustiga tegib turgan. Ana birodarlar. Ana 21 yil düşmanlık qilganda payg'ambarimiz antumut tuloqo sizlar ozodsizlar deb kechiribdi. Shuning uchun zaif bo'lib turganimizda sabr qilyapmiz. Xo'p. Ammo g'olib bo'lgandachi, Alloh taolo siz bilan bizga g'olibligini berib qo'ysa, mag'lub bo'lganingizda sabr qilganda sabr qila olasizmi? Odatda g'olib bo'lib turilganda intiqom va qasos olish hissi rahmat va kechirish hissini yengib qo'yadi. Ammo Rasulullohdan rahmat hissi doim o'zini o'rnida turgan. Hech qachon u zotning boshqa hislari rahmat hissini yenggan emas. Doim rahim shafqatli bo'lgan sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam musulmonlarni jang qilishligi uchun yuborar ekan ularga vasiyat qilar edi. Allohning yo'lida jang qilinglar. Xiyonat qilmanglar. Musla qilmanglar, yosh bolani qatl qilmanglar. Mana shu narsa sizlarda oringlardagi Alloh va payg'ambarining zimmasi. Boshqa bir voyatlarda yosh bolalarni va savma egalarini, rohiblarni qatl qilmanglar. Iloji boricha qon to'ymanglar. Musulmonlar umuman qilich ko'tarmagan odamga tegmanglar. Qilich ko'tarmagan odamlarga umumiy nasihat edi. Payg'ambarimizni qo'shib yuborishdan maqsadi birodarlar, u qavmlarni yo'qib tashlashmasdi. Ularda qonni to'kishlikmasida maqsad qo'llaridan ushlab ularni Allohning diniga nuriga yetaklash edi. Ikkinchi matlab yoshi kichik bo'lganlarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning jangda ko'rsatgan rahmati. Garchi bu yoshi kichkinalar jangga chiqqan bo'lsa ham musulmonlarni ziddiga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bu rahmati, bu sifati tinchlik holatida ham urush holatida ham bir xil turar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga jang asnosida yosh bolalar duch kelib qoladigan bo'lsa, bularga ko'rsatgan rahmati xos edi. Ibn Ishoqdan rivoyat qilinadi. Badr kunida payg'ambarimiz Zubayr ibn al-Avvom, Ali ibn Abi Talib va Sa'd ibn Abi Waqqoslarni Badrga xabar topib kelish uchun yubordi. Mushriklar Badrdagi suvdan olib kelishlik uchun ikkita yosh bolani jo'natishgan edi. Bu sahobalar ikkita yosh bolani tutib oldi. Xususan Qurayshni qo'shinidan kelgan va suvni olib borsa dushman qo'shinni quvvatlaydi. Demak, bu bola ham urushyapti musulmonga qarshi. Bu ikkita yosh bolani tutib olib kelishdi. Bulardan biri Bani Hajjojdan bo'lgan Aslam, ikkinchisi Bani Osimni Saiddan bo'lgan Abu Yasor. Payg'ambarimiz namoz o'qiyapti sallallohu alayhi vasallam. Bu ikkita yosh bolani sahobalar so'roqqa tutyapti. Kimsizlar? Qayerdan keldinglar? To'g'risini aytinglar. Urushni boshlashdi. Dapros buzitildi. Hali ikki bola, biz Quraysh qo'shini bilan keldik. Quraysh qo'shinidanmiz desa, sahobalarga bu gap yoqmadi. Chunki ular karvon deb chiqqanda Quraysh qo'shiniga duch kelishni xohlamaydi. Yo'q, sizlar Abu Sufyonning karvonidansizlar sizlar deb urushaverdi, hali gap bo'pti. Xo'p. Biz Abu Sufyonning karvonidamiz. Shundan keyin sahobalar bu ikki bolani tinch qo'yishdi. Rasululloh namozini o'qib bo'lganidan keyin Subhanalloh. Iza sadaqakum darabtumuhuma va iza kadabakum taraktumuhuma. Subhanalloh. Yolg'on rost gapiruvdi urdinglar. Yolg'on gapiruvdi tinch qo'ydinglar. Nima uchun bunday qilishdi? Chunki musulmonlar urushlikni xolamasdan karvon bo'lsa shu karvonni olib ketib qolsak degan umidi bor edi. Sadaqa valloh. Allohga qasam ikki oyam to'g'ri aytdi. Ular Quraysh qo'shinidan dedi. So'ngra yumshoqlik bilan, lutf bilan axbironi an Quraysh. Menga Quraysh haqida xabar beringlar dedi. Dushmanni bolasi birodarlar. Hozir xabar olib ketishi mumkin dushmanga. Suv olib bersa bu qo'shin quvvatlanib musulmonlarga qarshi jang qiladi. Mana shu yosh bolalarga jangga kelgan bo'lsa ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam lutf bilan muomala qildi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته